WhatsApp'dan kelgan navbatdagi savol. Hindistonning yangi Dehli shahrida yashovchi Chayadan kelgan. U shunday deydi. Oldin men Krishna diniga e'tiqod qilar edim. Yaqinda esa Islom dinini qabul qildim va bu din haqida ko'proq bilishni xohlayman. Mashalloh, tabriklayman. Janob, iltimos, menga ommaviy axborot vositalari aytayotgan Islom emas, balki haqiqiy Islom dini qanday ekanligi haqida bilishim uchun ishonchli manbalar haqida ma'lumot bersangiz. Men sizning ashaddiy muxlisingizman. Afsuski, Hindistonga kelganingizda siz bilan ko'risha olmadim. Lekin Malayziyaga bir kun sizni oldingizga kelaman inshaalloh. Sizdan yana bir narsa iltimos. O'ylab ko'ring. Men avval musulmon emas edim. Shubhasiz hozir Islomni o'rganishni xohlayman. Men uni boshqa dinlar bilan taqqoslab o'rganmoqchiman. Shunda agar kimdir kelajakda meni masxara qilsa, diningga xiyonat qilding, uni o'zgartirding desa, ularga Islom dini qanday din ekanligi haqida ma'lumot bera olay. Ammo men qaysi kitob to'g'ri, qaysi biri xato ma'lumot berganini bilmayapman. Shuning uchun o'zingizdan kelib chiqib, qaysi kutubxona, elektron kitob, veb-sayt va hokazolar eng to'g'ri va eng haqiqiy ma'lumot bera oladiganini ayta olasizmi? Bu Chayadan kelgan savol edi. Avvalo u Islomni qabul qilibdi. Mashaalloh. Alloh subhanahu va taolo uni qabul qilsin va uning avvalgi va keyingi gunohlarini mag'firat aylasin. Demak, savol Islom dini va bu dinni boshqalaridan farqi haqidagi ishonchli manbalar haqida ekan. Eng yaxshi kitob singlim, bu Qur'onning tarjimasidir. Bu dunyodagi eng yaxshi kitob. Insoniyatga yo'l ko'rsatuvchidir va uning eng yaxshi tarjimasi esa Abdulaziz Safali tomonidan tarjima qilinganidir. Bu kitob bozorda ham bor, onlayn sotib olsangiz ham bo'ladi. Juda yaxshi kitob. Izohlar, so'z ma'nolari ham berilgan. Agar zamonaviy ingliz tilidagi oddiy tarjimani xohlasangiz, Sa International kitobini maslahat beraman. Bu kitob 3 nafar ayol tomonidan tarjima qilingan va bu ham yaxshi. Agar kengroq mavzudagi tarjimani xohlasangiz, Tafsir Ibn Kasirning qisqartirilgani Darus Salamning tafsir kitobini tavsiya qilaman. Agar hadis kitoblaridan bo'lsa, Umdatul Ahkam va Bulug'ul Marom kitoblarini maslahat beraman. Qolaversa, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hayotlari haqidagi Ar-Rohiqul Maxtum kitobini o'qing. Bu kitobning Darus Salam tomonidan tarjima varianti ham mavjud. Dinlarni taqqoslash haqida esa meni veb-saytim zakinnak.com ga kirib ko'ring. Bu saytda turli dinlar, jumladan Islom, Krishna, Hinduizm, Yahudiylik va boshqalar haqida ko'plab ma'lumotlar bor. Va bu saytda Islom diniga da'vat degan maxsus qism bor. U yerda musulmon bo'lmaganlar tomonidan beriladigan asosiy savollarga javob berilgan. Ular juda ham muhim. Shuning uchun ularni o'qing, yodlang va bu sizga boshqalarning savollariga yoki o'zingiz aytayotganingizdek kimdir sizni mazah qilsa, ularga javob berishingizga asqotadi. Bu savol javoblarining ko'pi Qur'on, Bibliya, Gita dini va ilmiy kitoblarga asoslanib keltirilgan. Bundan tashqari hindlar, krishnalar va ateistlar tomonidan beriladigan savollarga ham javob keltirilgan. Aynan zakinnak.com sayti shu savollarga javob beradi. Va u yerda yuzlab savollarga javoblar mavjud. Agar faqat Islom haqidagi savol-javoblar sizni qiziqtirsa, islamqa.info saytiga kiring. Bu juda ajoyib va ishonarli sayt. Bunda Islom haqidagi barcha savollarga javob topasiz. Bu dunyodagi eng mashhur veb-sayt hisoblanadi. Alexa baholash darajasiga ko'ra 4500 dan ortiq Islom saytlari orasida islamqa.info birinchi o'rinni egallaydi. Islom diniga doir har qanday savolingiz bo'lsa, Google'ga kiring va islamqa.info deb qidiring. Va inshaalloh savollaringizga javob topasiz. Esingizda bo'lsin. Sayt nomi islamqa.info. Sababi boshqa islamqa saytlari ham bor. Lekin aynan shunisi eng ishonchli manba hisoblanadi. Savolga javob shu edi.